С одной головы вся седина. E, kirmishiq. Mo'ni qaraguncha mo'ni qala, mo'g'ulni qala. А в глаза бела пелена до сорта. Mana tereri parlab yomon jonga tegdi. Boss, olib keldik. Kelarkansiz-u, yo'q shaharda hokimi. Akalar, mendan nima xohlaysizlar? O'zi zo'rg'a tirikchilik qilib yuribman-u. E, bo'takalaч. Kepkani bostirib olib, xalqni nima aldab yuribsan? Shu paytgacha birovni gugurtini beruxsat chaqqan bola emasman. Nima bo'lyapti o'zi tushunmayapman. E, gurzovoy kalla. Xalqni aldasang ham meni aldayolmaysan. Meni omad o'rni yo'q deb qo'yibdi. E, qo'yib yuborish jonga tegishdi-nu. Men nima deb xalqni aldab yuribman ekan? Hozir ko'rasan nima qilib xalqni aldab yurganingni. Semizot, Labbay, boss. lichinka. Labbay, boss. E, qovun, sen lichinka emassan, mana lichinka. Lichinka menman-u, garang. Davay bo'lmasam, yechish. Nimani yechadi? Yech. Qara, o'zi chalakansan, saching yo'q. Nima kepkani bostirib olib xalqni aldab yuribsan. Odamlar ko'ziga endi o'zingcha saching bor, просто quyoshdan saqlangani kepka kiyib oldi deb o'ylasin deyapsan. Ey, qara, qarilikni bo'yningga ol. Sen kalsan, xalqni aldama, eshitdingmi? Men sizni yoningizga sochimni ektirib, mashincha qilib kelaman. Ashunda gaplashaman siz bilan. Xalqni aldama, yechib yuraver, kalligini hamma bilsin. Aldama. Aldaganim yo'q. Qo'lim og'riyapti. Mana shu videoni o'zi kal bo'lib, kepkani bostirib olib, xalqni aldab yurganlar tashlab qo'yamiz. Kallang ko'p gapirmanglar, kallardan gapirmanglar.